Bugün 2023 yıl may oyida Magic City'nin holatini ko'rib chiqamiz. U yerda nimalar o'zgartirildi, nimalar qo'shildi, nimalar olib tashlandi, hammasini batafsil obzor qilib beraman sizlarga. Aytgancha, men sizlarga Magic City'ni boricha ko'rsatib beraman. Plus minusini aytmayman. Xulosani o'zingizlar qilasizlar. Choy, shirinliklarni tayyorlab qo'yinglar. Sizlar bilan Mirfayoz ketdi. Mana hozir stanga kirib kelyapmiz. Stankada 7 blok var ekan. Har birtasiga 16 ta mashina, obshiy 112 ta mashina sig'ar ekan. Bu stankadan mana yo'lni bu yoq betiga o'tamiz, Magic City tarafga. Mana o'ng qo'limizda ko'rib turibmiz, bu yoqda ham mana avtoturargohlar bor. Bu yerda mana kiraverishimizdan chap qo'limizda KFC joylashgan mana. Mana ovqatlanish kechalari bo'ladi. Keyin mana lining kiyim do'koni bor. Bu yoq tarafda mana LC Waikiki va sal oxirrog'ida Makro supermarketi. To'g'ri yurib ketayotganimizda mana bu yoqda chap qo'lga yo'l bor va o'ng qo'lga yo'l bor. Hozir bularni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Hozir birinchi to'g'riga yurib oxirgacha boraylik. Bu yerda mana ko'rib turishingiz mumkin. Har xil do'konlar kelyapti, chap o'ng qo'llarimizda. Bu yerda mana yana o'ng qo'lga yo'l chiqdi. Chap qo'lga ham yo'l chiqdi mana. Hop, mana bu yoqda zana mana bunaqa orolcha kutyapti. Bu yerda kechasi muzikalni fontan bo'ladi, balki ham kunduzi ham bo'lar. Aniq bilmaymiz. Xo'p, mana bu yoqda Ramiz restoranining oldidan o'tib ketyapmiz. Mana bu chap tarafdan yurib kelganimizda chap qo'lda mana bu yerda sahna bor. Bu yerda goh-gohida yosh ijodkorlar o'zini talantini ko'rsatadi. Musiqa chaladi, ashula aytadi. Hozir kirib ko'rsataman. Mana sahna. Bu yerda mana har xil o'yinlar bor. Pul berasiz, o'ynaysiz. O'xshasa mana yutib olasiz sovg'alarni. Bolajonlar uchun mana karusel ham bor ekan. Mana Disneyland tarafiga ham keldik. Bu yerda nimalar ko'rishimiz mumkin? Mana labirint bor. Har xil oynali labirintlardan o'tasizlar. Va bu yerda mana teskari uy bor. Teskari uyga baholasi hozir biz kirib chiqamiz. Nimaligini ko'rsatamiz. Mana teskari uyga kirdik. Hamma narsa teskari, mana xaladinini qaranglar. Gazlarni qaranglar, hammasi teskari turibdi. Bu zal ekan mana. Bu yerda detski bor ekan. Toilet ondan ham yaxshi. Yor qo'yishdi lekin.
Sparni ekan mana. Mana o'zimni ko'rishingiz mumkin. Antiqa joy ekan, rasmga tushishga zo'r joy ekan-da. Video davom etishdan oldin bitta like bilan podpisatsiyani bosib qo'yasizlar. O'shanda bu video rivojlanishi uchun o'zingizlarni hissalarini qo'shgan bo'lasizlar. Rahmat. Hozir biz o'sha Disneylandni chap tarafidan yurib kelyapmiz. Endi hozir boshqa yo'llarda nimalar bor, hammasini sizlarga ko'rsatib ketaman. Bu yerda Oqtepa lavash bor ekan mana. Xo'p, mana Basri Baba restorani. Evs mana fast food. Bu boyiga mana yo'lakchadan yurib kelganda mashinaga joyla chiqadi. Mana mana bu rasmga tushish uchun sariq Moskvichmi deyman. Xo'p, chiroyli rasmdagi tushsanglar bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda marojniylar bor ekan. Keyin mana katta Magic Park bor. O'zingizlarni bolalarni olib kelib shu parkda o'ynatsanglar bo'ladi. Hozir narxlari bilan tanishtirib o'taman. Mana bu yerda Magic Muzey narxi. Keyin mana karta 5000 so'mga olib olasizlar. Mana mamma o'yingohlarni narxlari. Keyin mana kiraverishda chap qo'lda Oqtepa lavash. Ichkaridan kiriladigan joyi. Mana bu yerda massaj o'rni, mana dam olish o'rni. Hop, bu yerda mana bolalar uchun ajoyib o'yingoh. Bu yerda katta attraksionlar. Kattalar uchun. Bunaqasi ham bor. Va mana bunaqasi ham bor. Batut bor ekan. Bolalar sakrab, farqli o'yinchoqlarni o'ynab, mazza qilib ketishadi. Keyin bu Magic Park'ga ikkinchi etaji ham bor. Hozir chiqib ko'ramiz nimalar bor ekan yetti. Mana bunaqa detskilar ham bor. Attraksionlar. Xo'p, bu yerda mana rasmga tushib olsanglar bo'ladi yana. Magic City'da rasmga tushadigan joylar ko'p. Eskalatordan ikkinchi qavatga ko'tarilamiz hozir. Mana chiqamiz ikkinchi etajga. İkinci etajda mana bu yerda yopib qo'yishdi ofislar ekan. Hamma narsa 3-chi etajda ekan. Hozir 3-chi etajga chiqamiz endi. Mana 3-chi etajga ham ko'tarilib chiqdik. Bolalar uchun mana bunaqa o'yingohlar, attraksionlar, karusellar bor ekan. Bitta mana zerkalni labirintlar bor ekan. Dom straha. Kim qo'rqmasa, chevursin. Dodona avatar bilan birga nishonlarni poylaymiz. Hop, 3-chi etajdan mana past ko'rinishi. Bitta bowling ochilibdi mana. Magic bowling.
narsa. Alloh uchun. Nech pul ekan aka? 17000. 17000 dan aka. Mana eslasanglar. Gonochni trek. Bir-birini urib haydaydigan bor. Bu yerda mana massajni kreslolar bor. Mana tir. Bejda sinema. Sega'ni esladinglarmi? Sega'ni shriftida yozilgan ekan. Game zone. Hokey. Yo'da basketbol mana. Bu yoqdan kevurishdi. Magic Cinemaga yo'l qilib qo'yishdi. Hozir o'tib boramiz. Bittaning manzarani ko'rsanglar bo'ladi. Suv oqib turibdi. Bu mana Magic City'nin orqa tarafi. Hozir Magic Cinemaga mana kiramiz. Kirganimizda mana shunaqa. Kino Luchos Pepsi. Magic City'de Pepsi homiy bo'lsa kerak. Eskalatorda chiqurishda har xil kino personajlarini ko'rishimiz mumkin. Mana atmosfera. Bu yerda treylerlar mana kinolarniki. Afishalar. Oz narxlar bilan tanishib chiqamiz. Napitka, popkornlar ham bor ekan. Mana bu yerda John Wick kinosi bo'layotgan ekan. Mana hozirgi vaqtdan kechgacha narxlar o'zgarib borar ekan. Hozir mana kunduzi 45 ming ekan. 90 minggacha borar ekan. Endi kech payt hamma bo'shab keladi. O'shaning uchun narxlar ozgina qimmatlashadi. Magic Cinemani ham aylanib chiqdik. Endi sayohatimizni davom ettiramiz. Bu yerda Max Way, Marojni. O'rtalardan ham yuraylikchi qani. Kechasi ham kelib, sekin choylarni olib, Marojni olib o'tirib, ha? Suhbatlarni qilib boyagi yo'lchaga chiqib oldik. Bu yerda Texas Tir bor ekan. Milliy taomlar. Odam ko'p. Obed bo'ldi chunki. Agar adashib qoladigan bo'lsangiz, mana bu yerda ko'rsatmalar bor. Qatta nima joylashgan hammasi yozilgan. Bu yo'liga tushib olamiz endi. Videomizdan oxirgacha ko'rsanglar, kechqurungi holatini ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman. Mana yo'ligimiz ham tugadi. Endi tepaga chiqamiz. Tepada yana ham qiziqarli joylar ko'p. Mana Magic Aquariumga ham yetib keldik. Bu juda ham katta akvarium. Kiravurishimiz bilan mana bunaqa atmosfera bor. Hozir kassaga to'lov qilib sizlarga ko'rsataman. Mana narxlari. Mana ichkariga kira oldik.
xolos fotosiroqdan foydalanmang deyishdi. Xo'p bo'ladi. Bu piranya ekan bular. Qo'lingizdan tiksanglar, lekin yeb qo'yadi. Zerik ketmadi mi kina ichkarida? Qirol ilon ekan. Yotibdi dam olib suvda isib ketishdi shekillidi. Soqolli agama. Qani endi amani ekan. Salom. Mana rasm bor ekan. Ya'ni 3D rasm deydimi nima deydi? Burgutsumon skat deyilar ekan bular. O, qalaysan? Endi bu yoqqa yuramiz. Gitara balig'i ekan. Qani endi u gitara balig'i. Gitara de hamma narsa unga. Mana ajoyib. Akvaryum bor ekan. Ichida nima bor ekan? Qutiyman mana bu baliq bor ekan ichida. Kırıva göne gel. Aa, yıldız çanakalı. Patrik bu. SpongeBob diye. Bir adı yanadım ona akvaryum. Bu uca bize tanış bu. Nemo. Nemo balıkları hakkında kızıkarlı malumatlar. Yani, halesiyle eğer tohtatıp okuvalıyla bizga Nemo qiziq. Qanisan Nemo? Mana ekan. Sinirib ketganmi deymanda? Nemo. Mana ekan shekilli Nemo. Mana baliqlar qani esidan chiqib qoladigani bor-ku. Mana ketdik mana bu yerda arg'inchoq bor ekan. Bu tarozi ekan. Ha, mana necha kilo bo'lsa odam o'sha qaysi baliqqa to'g'ri kelishini ko'rsatar ekan mana. 26 kilo bo'lsa akula. Mana 100 kilo atrofida man, mana adult sandbar shark balig'i ekan bu. Yo,
Bunda mana zebraga o'xshagan baliqlar bor ekan. Mana bolani bo'yini o'lchasanglar, qaysi biri necha santimetrligini bilib olsanglar, baliqni, pingvinni, mana boshqa jonzotlarni bo'yi bilan bir xil bo'ladi o'shanda. Mana bu yerda yana rasmga tushadigan joy, tepaga chiqib olib rasmga tushishyapti. Yana bitta tunnelga kirib kelyapmiz mana. Ha, bu yerda kallalarni tiqib rasm chizsanglar bo'ladi. Mana. Teshigi bor. O. Brat nima qotdilar? Kislorod beryaptilarmi? Bu sham qiyin ish, omad. Mana bu buzilgan kema bor ekan. Titanikki bo'lsa kerak. Piratlarni kemasi sinib tushgan yerga mana otadigan pushkasi yo'q bu. Normalda tillalar bo'lsa kerak. Ochib ko'rmadim. Zanglagan joyga keldik. Kemani ichi bo'lsa kerak bu. Suv osti kashfiyotlari mana pauza qilib o'qib olsanglar bo'ladi. Mana boyigi skatlar tepada yuribdi. Suv osti tunnelida bu. Bitta juda ham ko'p rasmga tushadi mana. Baho beringlar. Kamerada hamma go'zallik ko'rinmayapti. O'zingizlar kelsanglar baribir. Baho berasizlar. Mana yana bizga sevib qolgan dumaloq akvarium. Mana bunaqa baliqlar bor ekan. Shu bilan mana bu yoqdan chiqib ketamiz. Bu yerda chiqib ketishingizda har xil o'yinchoqlar bor ekan. Bunaqa futbolkalar, yumshoq o'yinchoqlar. Magnetiklar bor ekan mana. Akvariumdan mana chiqib oldik. Endi sayohatimizni davom ettiramiz. Samarqanddagi Registonni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Mana shuni kichraytirilgan varianti. Yesini ichkari qismidan kiriladigan joy bor ekan. Kesilishda mana bankomatlar bor. Olasiz, pulni yetkazib bo'ladi. Bu Magic City ning kunduzgi holati.
Magic City kechasi esa mana bunday ko'rinishda. Ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Magic City'ni sizlarga to'liq ko'rsatishga harakat qildim. Yana qanaqadir savolingiz bo'lsa yoki shu video haqida fikringiz, Magic City haqida fikringiz bo'lsa, kommentariyada yozib, o'z fikringizni bildirib qolishingizni so'rayman. Bizga bo'lsa stankaga ketamiz, mashinaga o'tirib endi ketamiz boshqa joyga ko'rsatishga sizlarga. Hayır, selamat bol ile.